Bismillahi elhamdülillahi ve salatu vesselamu ala Resulillah. Savol beradilar. Alvalo va baro bilan tarafkashlik o'rtasida nima farq bor? Ya'ni xos qilib savol beryaptilar. Hozirgi kunda masalan bir toifa chiqib, faqat o'zigagina ergashganlarni, faqat o'zigagina bay'at berganlarni haq hisoblasa, o'sha bular bilan alvalo tuyg'usini bog'lasa va o'ziga ergashmaganlarni botil hisoblab, ulardan barot qilib yuborsa, bu haqiqatda shariatdagi alvola va baroni qilyapti deyiladimi yoki bu tarafkashlik qilyapti deyiladimi? Haqiqatda bugungi kunda ana shu muammolarimizdan biri bizda. Hadisda kelgandek, "Ya'jabu kulli zi ra'yin bi ra'yihi." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisni ogohlantirganlar, har bir fikr egasi o'zining fikri bilan ajablanib qolishligi deydilar. Ana shu nima deyiladi? Ta'assub yoki tarafkashlik deyiladi. Har bir fikr egasi o'zining fikri bilan ajablanib qolgan, ya'ni g'ururlanib qolgan. Buni Alloh oyatda ham aytdi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun deydi. Har bir jamoat o'ziniki bilan xursand. Bu ta'assub deyiladi. Alvala va baro hech qachon insonlarda toifaga cheklanmaydi. Shuning uchun ham qarang mana. Ahli sunna va jamoa kim degan savolga yoki mana qiyomatga qadar nusrat berilib, bardavom bo'layotgan toifa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarida kelgan toifatul mansura deyiladi. Alloh tomonidan surat berilgan toifa. La tazalu toifatun min ummati zohirina alal haq. Ummatimdan bir toifasi haq ustida zohir bo'ladi degan so'zlari. Shu kim degan savolga Imom Navoiy sharhlab javob qilib aytganlarki, bular ummatning har bir sohasida tarqalgan bo'ladi degan. Mujohidi ham, da'vatchisi ham, ularda ichida zohidi ham, obidi ham, hammasidan bor degan. Har toifachiga tarqalgan bo'ladi. Qarang mana qanaqa fikr beryaptilar. Har toifaga tarqalgan deyaptilar. Shuning uchun haq hech qachon bir toifaga cheklanmaydi. Masalan, go'g'ida bitta Ash'ari aqidasidagi odam bo'ladi o'zi. Ya'ni so'rasangiz u nima deydi? Men Ash'ariman deydi. Lekin ana shu inson ahli sunna bo'ladi. Go'g'ida bir odam o'zini men eng toza ahli sunnaman deydi. Lekin qarasangiz o'zi aslida ahli bidat bo'ladi. Kerak bo'lsa murtadam bo'lishi mumkin. Kofiram bo'lishi mumkin. Ya'ni biz shunchaki bu istilohlar bilan aldanmasligimiz kerak. Qanday qilib bunday bo'ladi? Siz bir odam o'zi ashariyman deydi, lekin ashariylik nimaligini bilmaydi o'zi. U e'tiqodiga qarasangiz, Qur'onda nima kelgan bo'lsa isbot qiladi, hadisda nima kelgan bo'lsa isbot qiladi. Lekin oddiy bir musulmon o'shanaqangi bir jamiyatda ichida turibdi-da, o'zi shu dinni shu deb o'ylaydi. Ana shu uchun shu unaqa aqidani menda o'ylaydi. Bu odam tamom ahli sunna deyiladi. Yoki bir odam o'zini men faqat Hanafiy mazhabiga ergashaman deydi. Lekin Qur'ondan hadisdan dalil olsangiz, olib ketaveradi. Endi bu odam tamom tarafkash faqat Hanafiyga ergashyapti bu deyilmaydi. Mana bu haqiqatda alvalo val baro deyiladi. Qur'on sunnatga valo qilyapti, ya'ni shu nima kelsa shuni olyapti Qur'on sunnatda. Va nima unga teskari bo'lsa tashlayapti. U nomi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Shuning uchun shariatda bizda qoida bor. Al-ibratu bil ma'ani la bil alfazi wal mabani deyiladi. Shariatda e'tibor ma'noga qaratilgan, shunchaki quruq lafz yoki ko'rinishga emas. Yoki masalan savolda aytganlardek, bir odam chiqsa-da aytsa-ki, kim shu masalan hozirgi kundagi jamoatlardan biri masalan islomiy davlatga ergashsagina ana shunga men valo qilaman desa. Kim shunga ergashmasa men undan baro qilaman desa. Endi shu to'g'ri bo'ladimi haqiqatdan ham? Yo'q, albatta. Nega? Chunki qancha ergashmayman deyotgan odamlar yoki ergashmagan odamlar borki, lekin aqidada o'shalar bilan bir o'zi. Faqat ushular haqidagi yomon fikrlash, ular haqidagi yomon nom uni ulardan to'sib qo'ygan. Lekin o'zi bir. Uni men so'rasangiz isbot qiladi, bundan uni men so'rasangiz ham o'sha isbot qilayotgan narsani isbot qiladi. Xuddi boshqa toifalarda ham. Shuning uchun ham bu yerda alvala val baro degani shuki, o'zi o'rtamizda ba'zi shunaqangi juz'iyotlar yoki istilohlardan qat'iy nazar uni o'sha shariatga muvofiq yoki muvofiq emasligiga qarab unga valo qilamiz. Agarchi biz istilohlarga muvofiq bo'lmasa ham yoki biz istilohlarga teskari bo'lsa ham uni istilohi. Lekin shariatga to'g'ri kelyaptimi uni aytayotgan gaplari? Tamom, bizning birodarimiz bo'ladi. Masalan bir misol tariqasida aytaylik yana. Bir odam hizb-i tahrirman deyapti. Lekin qarasak palon narsaga ishonasam iymon keltirganmisan desangiz ha iymon keltirganman. Qabr azobiga iymon keltirsam ha iymon keltirganman.
qadarga iymon keltirganmisan, yaxshilik yomonligiga ha iymon keltirganman. Xo'p, yana nima? Qiz tahlil haqida tarqalgan shubhalar masalan. Ayollar bilan qo'l berib ko'rishish mumkin deysizlar-da, shunga sen nima deysan? Yo'q, unaqa emas, men harom deyman. Ya, ha unda demak sen tamom ahli sunna val jamoa ekansan. Demak, u quruq nomi uni hech qanday bizga hozir endi o'sha bo'loniy degan bunga hukm berishligimizni taqozo qilmaydi. So'rasak, hamma aqidasi o'sha ekan, to'g'ri ekan. Xuddi shunaqa bo'ladi. Endi siz unga valo qilaverasiz ana shu musulmonga hozir. Agarchi o'shanaqa nom bilan turgan bo'lsa ham. Xo'p, shu noming noto'g'ri deysiz. Lekin valo qilaverasiz. Yuqorida aytganimiz bitta odam men motru deyman deyapti. Lekin so'rasak, nima Qur'onda kesa isbot qilyapti, hadis nima kesa isbot qilyapti. Tamom, shunga valo qilasiz. Agarchi uni nomi bizda bid'atchi hisoblangan bo'lsa ham. Chunki iymon keltiryapti. Bizni tarozimiz qisqasi alvola val baroga Qur'on sunnat. Nimani undan so'rasak, nimani unga savol qilib bersak, o'sha Qur'on sunnatga muvofiq bo'lib chiqsa javobi, agarchi endi o'zi toifasi puloniy bo'lgan bo'lsa ham, bizga valo qilaveramiz. Endi bir odamlar borki, gohida istilohda biz bilan bir bo'lgan. Istilohda biz bilan bir bo'lgan. Masalan, siz aytasizki, men salafiyman deysiz, ahli sunnaman deysiz. Ha, yana bittasi keladi, men ham salafiyman, ahli sunnaman deydi. Ha, lekin uni qilayotgan ishiga, uni gapirayotgan gapiga qarasangiz, masalan, bir madhali degan toifa bor. U haligi na unda bir valo bor o'zi aslida mu'minlarga, na unda bir baroat bor kofirlardan. Qanaqa salafiy bo'ladi endi bu? Qanaqa ahli sunna bo'ladi bu? Quruq o'sha ahli sunnaman, men salafiyman degan nom bilan endi o'zimga valo qilishimiz kerak bo'ladimi? Yo'q, albatta. Xuddi shunday mana bu jamoatlar, jihodiy jamoatlar ichida ham. Bir insonlar chiqadi, men puloniyman deydi, islomiy davlatdanman deydi. Ketadi, men masalan, Jabhatun Nusr al-Qoidadanman deydi. Bir aytadi, men Tolibondanman deydi. Lekin qarasangiz, uni qilgan ishi na u al-Qoidaga to'g'ri keladi, na islomiy davlat qilayotgan aqidasiga to'g'ri keladi, na bir yuqoridagi Tolibonning bir siyosatiga to'g'ri keladi. Tamom, endi undan emas deyiladi. O'sha nom bilan kirib olgan bo'lsa bo'ldi, shunda degani emas endi. Shuning uchun bizni tarozimiz nima bo'ladi? Odamlarni o'lchashda shunaqangi toifaga o'zini nisbat berish emas, bu balki Qur'on sunnat bo'ladi. Ana shundagina biz adashmaymiz. Ana shundagina fitnalar kamayadi. Shuning uchun ham mana qarang, sahobalar o'rtasida. Mana qarang, Ali radhiyallohu anhu bilan Muaviya radhiyallohu anhu urushdi. Nima janjalini qildi ular? Aqidasi boshqacha hammidi bir-biridan? Yo'q, aqidasi bitta edi. Nima uchun janjal qildi ular? Ha, lekin shunisi munsidan boshqacha bir gap shubha kirib qolgan, munsiga boshqacha shubha kirib qolgan. Shuning uchun janjal bo'ldi, urushdi. Undan keyin qancha bo'lgan qatlomlar, sahobalar o'rtasidagi janglar. Sahobalar aqidasi boshqacha hammidi bir-biri bilan? Yo'q, aqidasi bitta edi. Lekin birov-birovga nisbatan shubha kirib qolgandi. Ana shu uchun urushdi. Endi o'shani lekin sahobalar baroq ko'rmagan. Bari birodarim deb urushgan bo'lsa ham, bari birodarim degan. Bugungi kunda ham xuddi shunday. Ammo men hozir buni voqelikka tushirmayapman, faqat ya'ni kimdir o'ylamasin, bugungi kunda bo'layotgan islomiy davlat bilan al-Qoida o'rtasidagi janglar yoki boshqani faqat xuddi shu Ali radhiyallohu anhu bilan Muaviya radhiyallohu anhu o'rtasida bo'layotgan bir jangdek demoqchi emasman. Ya'ni albatta katta farqlar bor bu tomonda. Lekin masalan tushuntirish uchun aytayapmanki, ya'ni bizga shunchaki bir nom ostiga kirib olgani uchun bir odam o'sha bizni do'stimiz, shunchaki nom ostiga kirib olgani uchun dushmanimiz bo'lib qolishligi to'g'ri emas deb shuni misol qilyapman. Ya'ni bizda o'sha odamlarni fe'li asos bo'lishi kerak. Shuning uchun shariatda qoida bor, al-ibratu bil ma'ani la bil alfazi wal mabani deydi. Shariatda e'tibor ma'noga qaratiladi, quruq lafz yoki narsaning ko'rinishiga emas. Ana buni tasdig'i Allohning so'zi: innalloha la yanzuru ila suvarikum. Rasul sollallohu alayhi vasallam so'zi: innalloha la yanzuru ila suvarikum valakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Alloh sizlarning suratlaringizga qaramaydi, nomiga ham xuddi shunday puloniy bistoniy degan nomga ham qaramaydi, qalblaringizda nima borligiga qaraydi. Odamiki qalbimiz bir bo'lsa, agarchi nomimiz boshqacha bo'lsa ham, biz birodarlashib ketaveramiz.